Rasul aka, ishonasizmi, shunaqa siqilib, shunaqa zerikib ketyapman. Nima zerikasiz? Nima zerikasiz? Nimaga bo'lardi, ko'rmaysizmi, qarang. Uy, ish, uy, ish. O'sha ish, o'sha uy. Boraman, kelaman, boraman. Shu nimadir qilgim kelyapti-da, bir. Qayerdir borsam, yo tog'larga chiqib ketsammi deyman. Menda g'oya bor. G'oya deysizmi? Qanaqa g'oya? Balg'ovga chiqamiz. Aka, men umrimda baliq ovlamagan bo'lsam, men bilmayman umuman baliq ovlashni. Juda oson-ku. Xo'sh, aka, ha? Sardaryoga chiqamiz. Xo'p. Sizga 50. Ha? Menga 50. Qo'l, qo'l, qo'l.